Bolam, bolam, jon bolam, jonim bolam, jon bolam. Yordam bering axir. Axir yordam bering. Sizlar yordam beringlar axir. Hammaga yordam beringlar. Sabr bo'lsin, sabr. Holat bo'yicha axborot bering. O'rtoq boshliq, esingizda bo'lsa, 3 kun oldin ushbu ayol xodimlarimiz ustidan shikoyat qilib bilganligi bo'yicha sizga axborotini bergan edi. Ism familiyangizni aytib yuboring. Aytmaydi. Yozmaysan. A, hujjatsiz boshqarib yuribdi, voyaga yetmagan o'g'lingiz hali. Yaxshi, yozmaysan dedim. Nagab Abdurahmonov. Voyaga yetmagan avtomobil boshqarib yuribdi. E, sen kimsan? Man rahbariman ushbu inspektorni. Bunine qarang, dadana qarang. Men bu bolama o'zi yakkayu yagona bolam meni. Tekshirib, tekshirib, uchirib, uchirib haydamasa men unda mashina o'g'a kerak. Mahalladagilar ham ko'plab e'tiroz bildirib turibdi. Mahallaning ichki yo'lida katta tezlikda harakatlanib yuribdi. Sizni xabaringiz bormi? Mahalladagilar o'zi meni ko'rolmaydi. Yazsa yozavermaymi, aytsa aytavermaymi? Voy boy. Ey, borgan pullaringga bak. O'zim to'layman, o'zim. Sizlar nima kerakingiz bor? Hamma yerda kamera. U yerda shunchalik shunchalik qog'ozing borib yotibdi. O'zim to'lab turibman, kishilar. Sizlar to'lab turibsiz ya. Bu kameralar qoidabuzarliklarni oldini olish, qoidabuzarlik hech kim qilmasa hech kimga jarima yozilmaydi. Opa, o'zi kameralari ishlamay turgan ekan, body kamerasi yakmay turgan ekan bular. Gördünüz mü? Ha? Qara, bizlar aql o'rgatib tursan, o'zing kam ishlamay turibdi-ku. Endi sen o'zingni o'lib ketaman, nima deb turibsan? Bo'ldi, men tushundim. Hamma ayb o'zi sizda ekan, farzandingizda emas. Voy voy. Ha, esladim. Shu ayolmidi? Ogohlantirishga qaramasdan yana avtomashina boshqarib, drift qilib boshqaruvni yo'qotgan. Afsus, yaxshi ish bo'lmabdi. Qani endi boshqa ota-onalar buni ko'rsa, o'zidan xulosa chiqarsa. Safaring tez qaridi, Yordam bering. Toychog'ima toyima. Tez qaridi.